Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Sizni qayerdadir ko'rgandek mana. O'zimni istaramiz, siz hamma qayerdadir ko'rgandek bo'ladi. Aksiyada nimalar bor? Voy, uzrinda xush kelibsiz, qas ko'rsataman. Bilib olaman, bu 3 yoshdan 7 yoshga to'g'ri keladigan shunaqa lyon materialli rubashkalarimiz 29.900 dan. Tepada duvoykalarimiz bor, shortikchalari bilan. 2 yoshdan 6 yoshga to'g'ri keladi. Narxini hech bilmayman. 39.900 dan. Salom, shunaqa avtoslarim. Ketdi, nima bo'ladi? Ay, ko'rsataman. 2 yoshdan 5-6 yoshgacha bo'lgan assal qizlarimizga to'g'ri keladigan shunaqa shirin ko'ynichalarimiz 34.900 dan. Orqasidagi batikchalarni qarang. Sot shunaqa narxni, men sota olmaysizlar. Sotishyapti-ku. Sotaveringlar. Zo'rmi? Zo'rmi? Rahmat. 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan qizlarimiz uchun mana shunaqa duvaykalarimiz bor. Manchikali varianti, ko'ynikli varianti va asalligini qarang, ananasligini 34.900 dan. O'zim ham sizlardan olib sotamanmi deyman? Ha? Dodiramang, dodiram. Siz yer chiqmang, yuring. 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolachalar uchun mana shunaqa shirin shortikchalarimiz bor. 29.900 dan. Bering shuni. Ha? Sotib olaman, bering. Sen nima ish qilasan aksiya bir kun, ha? Yo, 24-dan 30-iyungacha kiydirib ketsa, hamma filiallarda hayotga kiydirgan o'qiyin bolani. Siz tanidimmi? Yuri Narobet, detski kiyim sotasiz siz? Da, narxlar bilgani keluvdim, shunga qarab sotmoqchi edim. Kelmay magazinimizga. Zato achkiga uxlatdim. Shunaqa sekin-sekin do'konda to'ldiraman.